Kayfiyatingiz qalay? Har doim mana shunaqa kayfiyatingiz zo'r bo'lsin, kayfiyatingizga ko'z tegmasin, sog' bo'linglar. Aziz do'stlar, bugungi mehmonlarimiz juda ham ajoyib va g'aroyib, xushchaqchaq, umuman ijodkor, ijodini sevadigan insonlar. Qarsak yil ostida taklif etamiz. Aktrisa, xonandaligini ham qo'yadilar hozir. Bu insonni ko'rganda yuzda tabassum yuguradi, juda ham xushchaqchaq inson. Halima xonim Ibragimova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Halimpa, yaxshi keldingizmi? Rahmat. O'z xalaysiz Jahongir. Rahmat. Shunchalik e'tiborga olib taklif qilganingizga sizlarga ham kattakon rahmat. Rahmat. Marhamat. Mani ko'pchilik ani sakrab yurasan, yugurib chopqillab yurasan deyshadi ani stadionlarda. Xuddi mani siz ayol variant. Ayol variant, ayol variant. Xush kelibsiz. Ha, gap topamadingiz Jahongir. Davom etamiz aziz do'stlar. Endigi navbat qarsagil ostida xushovoz xonanda Umidaxon. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Atlas ko'ylaklarim bor bo'lsa. Rahmat. Sonlaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Marhamat. Aziz do'stlar, endigi navbat xushovoz xonanda qarsagil ostida Nilufar Usmonova. Ibo show. Nilufar xon, yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatingizga ko'z tegmasin. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Umuman ijodkor insonsiz. Taklif uchun katta rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Marhamat. Xush kelibsizlar. Avvalambor Umidaxon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ha, zo'rg'a kulyapsiz. Yo, jek kulyapsiz, gapirmasa ham kulyapsiz, tinchlik. Ko'k choy. Yo'zi sizni ko'rsam kayfiyatim ko'tariladi-da. Yo'g'i? Ha. Jek krasavchikmas mana, ko'rsatuvimizda gaplashdik. Mani ko'rishganda bolalarni qo'rqitishar ekan, mana shunaqa ekan, shunaqa deyishdi-da. Bolalarni qo'rqitib, kechasi uxlatishar ekan, mani ko'rsatib. Unda mani ko'rsatishi xulomas ekan, deb. Mana ko'rasiz, xon taxtamiz hurmat taxtachasida. Endi to'lib ketdi, to'g'risini aytganda tilaklar to'ldi, muzeyimizga joylashtirdik va yangi xon taxta mana shu xon taxtamizning birinchi tilaklarini sizlar bildirasizlar. Ko'rsatuvimiz so'ngida shu xon taxta bilan bog'liq tarab bir qanaqadir qiziqarli voqea, mana misol uchun Umidaxon bizni uchargilam qilardi. Yo'g'i, o'zi ham uchyapsiz hozir gapirmasdi. Xontaxtdan ko'rgandan keyin umid o'zgardi nima edi bor. Xontaxtda bir ajoyib boshqacha belgima. Qolgan uchargilam qilardik. Aha, uchardimi? Endi hayron. Aladdin kim edi? Aladdin bilmadim. Shu endi bolalar bilan kichkina bolalar o'sha paytda kichkina bo'lganmiz. U bolalar kim edi? Aka ukalar, qo'shnilar. Etmisin? Tanirmidingiz u bolalar? Islomiyman. Hozir islomiyman. Shu atrofida quylamacha o'ynardik. Ha, yo'q. Kim qochgan, kim quylagan? Hamma qochib, hamma quylardi. Men qochdim, quylasa, quylasa u to'xtab turib, men qochdim, quylasa, ikkiga qarab ajib ketsa kim quylaydi? Yo'q, endi shunaqangi quylamachalar o'ynardik, uchargilam qilib ham o'ynardik. Esda qolarli shu bo'lgan, ha? Ha, juda ham sho'x bo'lganmiz. Shu atrofida yugurib, shu urilib ketib, oyoqlarim ko'karib, shunaqangi ko'p voqealar bo'lgan.
Unda yaxshi, endi menda nima deydi, juda ham ko'p qiziq voqealar bo'lgan Xontaxtada. Men ham buni ko'p ko'rsatuvlarda aytganman. Mana sizdan Nilufarxon, men endi ko'p xonadoningizda mehmon bo'lganmiz. Ustoz san'atkor O'zbekiston xalq artisti Yulduzxon Usmonova bilan ko'p borib o'tirib darslarni olganmiz. Men kirganimda shu to'g'rida supeyla bor, o'sha yerda birinchi ko'zim tushadigan Xontaxtada. Ustoz ijodkor ayizlar shu Xontaxtadan atrofida o'tiradilar ko'pincha. Siz ham mana shunaqa Xontaxtadan atrofida o'tirasizmi? Xontaxtada o'rganganlar ko'p-ko'p buyuk-buyuk eng katta-katta ana ashulalar ham jiddiy qo'shiqlar ham o'sha Xontaxtadan ustida yozilgan. Juda ham ko'p. 100dan ortiq qo'shiq desa ham bo'ladi. Demak, Xontaxtadan o'rni ko'p. Xontaxtadan atrofida deyarli har kuni gap eshitib katta bo'lgan. Lekin Niluni hozir esiga tushadi, tushmaydi. Nilu baribir endi Yulduz ham shu ijod qaynab yurgan payt yoshligida bu jonsini qo'lida katta bo'lgan. Baribir Xontaxtada o'sgan qiz bu mana. Yolg'on gapirishga mana ruxsat bermaydilar. Yangi yilda birga kutdik, nishonladik birgalashib. Uyda mehmon kelganingizda nimada o'tirdik? Nilufar har doim mana yangi yilni birga kutdik o'rtoqlarimiz bilan Xontaxtada. Niluni qizini tug'ganimizda ham qovurdoqlarni Xontaxtada o'tirib kutib oldik. Yo'q. Xontaxtamiz juda ham aziz. Ya gapiyo, lekin misol uchun yangi yilda biz stolda o'tirsak, sizlar Xontaxtada. Xontaxtaga ko'proq odam sig'adi. Sal burchayroqqamda oyog'ingizni itar kirgizib olsangiz bo'ldi. Sekin odam surilaveradi o'sha. Taxlaveradi, taxlaveradi. Yotasiz. Taxlab qo'ying. Endi baribir bitta odam mehmonga chaqirsangiz ikkita bo'lib keladi. Albatta. O'shani hisobga olib bor Xontaxta. Xontaxtani bag'ri kengda. Shu kutaveradi. Kichkina Xontaxtadan atrofida 10 kishi o'tirib ham sig'ib ketadi. Stol-stolga endi baribir nima deydi, hisobli, sanoqli. Misol uchun mana Halimpa, siz endi Xontaxta ko'tarmagan bo'lsa kerak yoshligingizda. Xontaxta ko'tarmagan, lekin men tegiga sig'maganman. Bo'tta baribir hamma o'zbek xonadonida misol uchun. Bekinmacha o'ynashadi. Bekinmacha o'ynaydi. Siz bekinishga harakat qilgansiz. Yo'q. Lekin Xontaxtani oyog'i ko'tarilib turadi, top o'rishardi. Top olishardi, o'shaning uchun bekinmay qo'ya qolganman. Biz ham o'zbek xonadonida, mana Toshkentda katta bo'lganman. Xontaxtada o'tirardik. Endi mehmonlar kelsa stol ustul qilardilar. Olam rahmatli biz Xontaxtdan chetida o'tirib katta bo'lganmiz. To'rtta qizmiz. Endi bekinmacha o'ynab qolsa, boshqa qilib qolsa, endi men eng katta opam bilan men do'm bo'lmanda o'zingiz. Ana opalarim oldin qilib turdi, keyin erga tegganiki semirib ketdi ular ham. Shu keyin qo'shni qizlar ham. Qo'shni qizlar ham chiqib bekinmacha o'ynaymiz. Ana uyda uzumli bo'lardi, so'riliga chiqib bekinib o'ynab yursa. Ya so'riga chiqib bekinganmisiz? Ne, o'zi qochganda toklarning orasida bekin oladigan bo'lib qolardi-da bir sharoit. Men rasa tomli chiqib, rasa yallog'igan qizman-man, gilosda terib. Oldin ko'tarardi. Yo, gapi yo'q lekin. Qo'limda hozir ham masalan kirganingda o'ng tarafda so'ri bor, nariz borganmiz. Bu yo'q tarafda oshxona tepasiga mana bunday qiya bo'lardi, katta tomga chiqishga bo'lardi. Orqa ko'chamni orqasida gilos bor edi, katta gilos. O'sha onam rahmatli tergindirdilar-da, terib, chelin olib shatda oyog'i osiltirib o'tirib terardi. Lekin Xontaxtaga keladigan bo'lsa, bekinmacha o'ynasa, men har doimgidek urushib qidiradigancha bo'lardim, chunki men kirsam Xontaxta ham juda ham qiziq, lekin hamma xonadonda bolalar katta bo'lganda mana o'zi ham shunaqa bo'lganmiz, mana tomoshabinlar, muxlislar, hamma san'atkor. Mana shu 7-8 oylik siz aytganingizdek anaqa bo'lsa, vaqti bo'ladi, 7-8-9 oylik oyog'iga turib, men hamma bolalarim dastaxonchi bo'lib qoldi bu deydi. Dastaxondan hamma narsani tortishga tushamiz. Stol ustul bo'lsa, o'tpet uzan uramiz, qo'limiz yetmagan. Xontaxtada shu qo'limiz yetsa, yetmasa harakat qilib, shu hamma menimcha dastaxonchi bo'lgan. Men endi yoshligimda dastaxonchi paytimni eslamayman, lekin Xontaxtaga kelganda, mana bekinmacha o'ynalganda, men hech qachon Xontaxtadan tegi kirmaganman. Mana Umidaxon, siz ham bekinmacha o'ynaganmisiz Xontaxtadan tegida? O'ynaganmiz. Ko'proq men so'rin tegi bekinardim. Bular aytdilar-ku, tok deb, o'sha ham esimga tushib ketdi. Bizda ham haligacha ham bor o'sha bunday tepaliga chiqib bekinardim mana. Yo'q. Osilib. So'riga o'zi sizlarga chiqishgan ekansiz ham so'riga. Yilinglar maymunmasmi? Yo'q. Endi mana qara, tok o'sgandan keyin, uzum o'sgandan keyin baribir
anu nimasi quyuq bo'lib bekitib turadi. Kech payt ko'rinmaydi. Mana Halimpa ko'pincha men Instagramlarda ko'raman sizni. Doim anu yuzga erinmasdan qozon cho'l olib kelib, ko'chma tandir deydimi? Bizda anu tandirlananimda tegida g'ildiragi borimda itarib olib keladigan telishkali tandir. O'shunaqa tandirlar olib kelib, somsalar yopasiz hovlida. Bayram bo'lmasa ham bayram qilasiz, uy yig'ishda bo'lmasa ham somsalar olib kelib, bir qarasa anu uyingizga o'xshagan palvon-palvon o'rtoqlaringiz bilan hamma anu kollektivman havasim keladi, bir kimni chaqirgansiz, endi ayrim sabablarga ko'ra bora olmaganmiz. O'shalarni ko'rib havasim keladi, mana shu o'zingiz kapkirlab olib o'choqlarni boshida shu o'zingiz ham pishirganmiz, shu osh asosan osh damlaysizlar-da? Oshga men o'zi bayram bo'lmasa ham yaqinlarni yig'ish yaxshi ko'raman. Mana Nilufar ham borgan xonadonimga besh barmoqlarga dasturxon tuzatishni yaxshi ko'rasiz, men siz bilaman, o'shaning uchun. Lekin bitta anaqasi xolimda burchakda kalavat bor, supa, o'sha xontaxtada o'tiramiz. Hali ham men ovqatni xontaxtada deyman, xolida. Biz endi mana chordona qurib deydimi, nima deydi? Biz shunaqa o'tirib qotdi bo'lganmiz. Endi nima desam, ko'chada yurib. Mana mashinani kim o'rgatgan chordona qurib o'tirishni? Kimdir aytganmi, otib vo'li yetishganmi? Endi hamma urug' aymog'imiz Xontaxtada, mana oyim, ikkita oyim tarafga ham borsa, hamma Xontaxtada o'tirib, chordona o'tirib, mana bir xilla o'tiraman. Men lekin bemalol o'tiraman. Lekin mana shu o'rtoqlarim ham borganda, har doim endi ikki xil joy qilib qo'yibdi, stol-stulli, bitta Xontaxtaga anaqa kalavatga joy qilib qo'yaman, so'riga. O'zi yaxshi ko'raman. Misol uchun ko'chada ham, masalan, ko'chada hozir har xil joylar ochilib ketdi, zo'r ovqatlar, lekin o'zidan chapini, masalan, shilpildonni yegisi kelsa, osh yegisi kelsa ko'chada bari hamma qarab turadi, qo'shuvda. Uyda mash qo'lini tiqib yo'qlan, degan boshqachada. Keyin shu o'choqni hidi kelib turmasa, ana jizzalari birinchi qo'rib olib ustiga piyozni tashlab qo'ymasa, o'sha oshmasdi. Ana o'g'il bolalar gapira olmaydigan gapni gapirib ishtahalarni ochib tashlaymiz. Men otam ko'p aytardilar-da, osh yeganingda mana shu tirsagingdan yog' oqib tursin. Mana ota bobolarimiz, adalarimiz zamondosh bo'lishganda. Ha, mana shunaqa. Chunki uni har bitta aytilgan narsani sabablari bor ekanda, bu nima deydi? Mana chordona hozir men sizdan bekor so'ramadim. Bekorga xontaxtani o'ylab topishmagan. Har tomonlama meditsina tomonlama ham foydalari ko'p. Oyoq uzatilib o'tirganda qon butun badanda to'g'ri aylanadi. Agar mana bunda o'tirsangiz, uyushadi-yu turganingizda oyoqlaringiz qon aylanmaganidan-da. Agar xontaxtada yonboshlab o'tirganda qon to'g'ri aylanadi. Ham ovqatlayotganda ovqatlanayotganimizda chordona qurib olib o'tirardi biz ham bolaligimizda chordona qurib ol derdilar. A nimagaligini aytishmasdi-yu, qurib ol bo'l. Chordona, bu chordona qurib o'tirish umurtqani to'g'irlar ekan-da, mana qilib kuniga 5 minut 10 minut o'tirsa yetar ekan. Bu choy ichayotganda parallelni o'tir deyorishadi, 10 minut 10 minut trenirovka bo'lib ketadi. A men bu osh yeganingda yog'i tirsagingni oqib tursin degani. A bu mana bu 3ta barmoq meditsinada ham aytishyapti, tasdiqlashdi. Bu organizmni tayyorlab berar ekan. Mana bu 3ta funksiyalari bor ekan. Ovqatda ushaganda nervi miyaga berar ekan, so'lak ishlab chiqarishni boshlab, oshqozon tayyor turar ekan ovqatni kutib olishga. Ana, ota-bobolarimizga rahmat. Bekordan bekor chiqmagan. Nilufarxon, siz endi men bilasizlar Marg'ilonda. Yo mana qo'llarida qotib qolganman. O'sha tarafga o'tinglar, men shuni kutib o'tiraman. Aslida mana aslida Marg'ilonda buvimlar qo'lida, Rahimaxonning qo'llarida katta bo'lganman. Marg'ilonda. Toshkishar mahallasida. Xontaxta endi nima deydi? 100% hamma Xontaxtada, hamma qo'shninikiga kimikiga kirmasangiz, hamma Xontaxtada o'tiriladi, ha. Faqat mani yoshligimda kiloyim biroz ko'proq bo'lgan. Keragidan ortiq bo'lgan kiloyim. Bir kuni Yulduz xonim Usmonova bilan gaplashib o'tiribmiz. Aynan bir shu ijod yuzasida bir maslahatlar kerak bo'ladi, maslahatlashib o'tiruvdik. Bu yo kirib keldilar. Bundoq qarasam, endi homiladorlar, men ko'rdim, maroq bo'lsin desan, sizga yetib olaman dedim-ku, dedilar. Kelindan ham o'tib ketaman deb yurardilar-da. Bende 4'te bu sıfırladı, 3'te kim keliyordu? 4'te bende yani, böyle ben sizi gittim, şimdi otamam dediler, geçirip koyarız. Üyde kelin izlem iki kat, beşincisi. Bari bir hareket kılamam, kurarız. Ya, yakşı niyet. Niyet izge yeteyim. Bana misal hazır 3'te oğul, bir kız. Bitti kız. Şu kız niyet kılıyordunuz, bana eriştiniz. Niyetle izge yeteyim. Lekin dasturxonga qaytadigan bo'lsak, Xontaxtaga.
ki aytdim men biroz kilolik bo'lganman deb. 12 yoshimda 63 kilo bo'lganman. 12 yoshingizda 12 yoshimda 63 kilo bo'lganman. Men 32 yoshimda 59 kilo edim. Tasavvur qilyapsizmi? Bitta nevara. Voy bu yorgilsin sani. Ona ishli sani boqaman deb ishlab yuribdi. Voy meni bolam, mehrga to'ymagan bolam-a debchi ertalab kelin ham bor, Yoqtoy degan kelinimiz bor. 22 mahal ovqat yegansiz-ku kuniga. 88 mahal. Issiq non bilan har kuni ertalab issiq non bilan yangi sog'ilgan sutni men xom sut yaxshi ko'rardim. Pishgan qaynatilmasdi. Ichalmas edim. Yo'q. Ertalab soat 4:30 da sog'ardi, takchaga qo'yib qo'yishardi. Men keyin uni muzdek qilib ichib non bilan. Bu nonushta bo'lardi. Hech narsasi o'lmagan bo'ladi-ku o'sha xom sutni. O'shaniqa, o'shanchadan katta bo'lib ketganman. Keyin ayam qarab, "Buni hech kim olmaydi" deganlar keyin. Keyin yoshimga yarasha juda ham katta bo'lib ketganman. Keyin ayam oxir urishib, o'sha xon taxtdan nimaga esladim. Ko'p urishurganda onam kelganda xon taxtdan tegdan dasturxon turadi-yu osilib. Xon taxtdan tegiga kirib buvimga mundoq qilsam butur burotlar, ovqatlarni o'sha yoqqa nonlarni o'sha yerga qo'yib berishardi, o'sha yerda ichida yeb yirdim deb chiqardim. Xuddi hech kim bilmayapti. Biladi, lekin mayli o'sha yerda bekinib yirdim. O'tardi. Shunaqa narsalar ham bo'lgan. Yaxshi. Umidaxon, siz necha kilo bo'lgansiz 12 yoshingizda? Tushunarli. Bo'lmagan. Halimba, mana ustozimning ustozi Tohir Sodiqov, bilasizlar, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Shularning ustozlari Ziyod Eshonxo'jayev bir kuni mehmonimiz bo'ldilar. Aytdiki, "Sani bo'yningga ikkita xon taxta tushdi. Olib berasan?" dedilar. Nimaga desam, sababi A studio keldi-ku O'zbekistonga konsert qo'ygan shunda birga chiqib gitara chalib birga keldilar deb ijod qilishdi. O'shanda gastinsiyada o'tirishganda Ziyod akam kanallarim nomida olsa zo'r tvni qo'yganlarda shunda kontakta ko'rsatuv ketayotgan bo'lgan ekan. O'shanda keyin studiyamda qarab turib, nima degani bu xon taxtasi, bu bizani qadriyatimiz, har bir xonadonda bor, har bir xonadonda dasturxon yoziladi, bu mana shunaqa bizani otib bolalarimiz o'tirib katta bo'lgan shu xon taxta bo'ladi desa, shundan ikkita manga Moskvaga billa olib ketinglar, olib bering debdida. Keyin men kelayotdim, mana shu ko'rdim, sen ko'rsatuving ta'sir qildi, shu qiz ketdi. Ikkita kontaktni olib bergin debdi. O'sha kontaktni olib berasan dedilar, xo'p dedim. Oyog'i yechiladiganini olib berdim, rezbarlik. Yo'q, zo'rda emas, aynan mana shunaqasi, chunki ko'rsatuvda shuni ko'rdik-ku. Mamlakatdan zakaz qilmaganiga rahmat. Yo'q, buni hali sovg'a qilishim o'tdi. Hali unda efirda yo'q edi. Agar bunda bo'lganda, men unda sal buni kim sovg'a qildi? Buni Katta tanaffus o'quv markazi xodimlari taqdim etishdi shuni. Qoyil ashaddiy muxlis ekan. Hurmatli qizlar, stulimiz bo'sh turibdi. Xo'p. Kutilmagan mehmon bor. Bu inson topishingiz kerak, bu inson men 3ta variant aytaman, uchiluvdan bittasi. Xonanda, ashulachi yoki sportsmen, yoki shoir. Uchiluvdan bittasi. Topa olasizlar, men nimaga kutilmagan mehmon qilamiz, bilasizlarmi sabablarim? Sabab Halimpa qanchalik ijodkorlar bir-biri bilan o'tiradi, qanchalik tanish bir insonimni orqasidan qarasangiz tanisu, "Ey palonchi, siz o" deydi. Lekin qanchalik sizlar tanisizlar, bu inson endi maskada chiqadi. Bo'ladimi? Qanilar. Marhamat. Kutilmagan mehmon. Assalomu alaykum. Yaxshimi, sog'lomsizmi, yaxshimi? Taxminan mana shu 3tasi shoir yoki xonanda. Menga sportchi. Ko'zimga issiq ko'rinyaptilar. Menimcha gimnastikaga birga qatnaganmiz. Mana kutilmagan mehmon. Siz ishga. Gapirish mumkin emas mikrofonga, tanishishga. Mikrofonga gapirish mumkin emas. Yaxshi, yaxshi eshitilmay qoldi, darrov bilib olardinglar.
bu sher o'qib ketgan, xullas. Mana balletga qatnashganmikin, to'xtab tur. Yonmachas ko'ringlar. Yo'q, yonmachas. Endi qarang, kutilmagan mehmon. Halim pambi tanisizmi? Tanimaysizmi? Yo'q, men ham tanimayman aslida. Chet eldan keltirilgan mehmonmi? Nilufar Usmonovani tanisizmi? Yo'qmi? Yo'q, tanimaydi bu. Yo, sizni bular taniladimi? Ha, demak bulardan ko'ra siz mashhurroqsiz. Umidaxonni tanisizmi? Hozir siz O'zbekiston aholisi 32 million bo'lsa, o'shandan bittasini top do'stingiz bizni ham tanishmiz, biz ham. Men mana tanimayman demoqchi. Lekin xonimchiga ham o'xshaysizlar, bor-ku. Xo'p, sportsmen emas. Hozir o'zingizni namoyon qilmasangiz gapirib tashlaymiz o'zimiz. Mayli, bitta musiqa chalinglarchi, bir o'ynab ko'rsinlar, balkim o'yinlari to'ylarda birga o'ynagandir, sizlar tanirsizlar harakatlar. Bechasidan bo'lsin, bir ritmga tusha olmay. Yaqinlashib kelib olib ko'rib keldingizmi? Tanib oldim kelib. Dumalog'im. Dumalog'im. Bombalog'im. Balki shoir bo'lsalar bir ikki qatorida aytsinlar, taniyirmiz. Ha, bir yozgan qo'shiq qilib bastalangan ashulalaringiz bitta sheri. Ikki qatorda ayting. Tanib oldilar. Kim eting? Men bil Shuhrat Nuraliyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shuhrat aka, yaxshimisiz? Uzr, sizni qiynab qo'yganimiz uchun yozda chilla issig'ida cho'pondan kiygizib mana terlatganimiz uchun ming bora uzr so'raymiz. Juda zo'r juda. Endi sizni o'zingizni do'stlaringiz, qadrdonlaringiz, yaqinlaringiz, bizni ijod qiladigan insonlaringiz tanisharmikin dedik-da. Marhamat. Shuhrat aka, xush kelibsiz. Avvalambor, xush vaqt bo'ling. Hozir ko'p Xontaxta haqida gaplashdik. Sizda ko'p kinolarda rol ijro etgansiz. Xontaxta bilan bog'liq bir rol o'ynaganmisiz? Yo'q, hozir hamma kinolarni Xontaxtada o'tirib o'ynayapmiz. To'g'ri, endi Xontaxta kadrda bo'lmasa ham Xontaxtada hisoblanaveradi demoqchisiz-da, to'g'rimi? Bo'tchilarlar. Oke, Xontaxta bilan bir bog'liq esda qolarli bir narsa bo'lganmisizda? Xontaxta bilan har kuni agar Xontaxtamiz to'la bo'lsa, atrofida yig'ilib o'tiradigan yaqinlar bo'lsa, Xontaxta bilan har kuni zo'r-zo'r voqealar bo'ladi. Lekin sizni juda ham qo'lochi mehmon do'st inson deyishadi. Shu noz ne'mat yozib juda ham ko'planib chaqirib mehmon qilgansiz. Mana ko'p ijod qilganmiz. Shu sizda yoshlikdan o'zi bormidi bu ijodga qiziqish yoki siz balkim boshqa kasb egasi bo'lmoqchi bo'lgandirsiz? Yo'q, yo'q. Bolalikdan, deng, hali yoshmiz-ku. Bolalikdan. Endi o'n gulimizdan bir gulimiz uncha tugdi endi. Endi. Hali u ham ochilmadi. 40 ga yaqinlashganda. Ochilaymikin deb turibdi-yu hali. Lekin bu yerda bitta yengillik bo'ldi, bu ko'rsatuvdi. Mana ibo lagan olib kelibdi-da. Nimaga olib kelganini mana sababi endi bilinyapti. Mana sen lagan desan hozir. Biz seni ko'kliga ko'taryapmiz. Osh to'g'risida gaplashdi, besh barmon to'g'risida gaplashdi, mana lagan. Xo'p, mana Halimpa, siz o'zingizni maqtashga agar 10 soniya bersa, men maqtayman o'zingizni desa, qanaqa maqtaysiz? Oppoqqina, do'mboqqina, shiringina, momiqqina qizman-ku, hamma biladi-yu buni. Maqta
o'zing shunaqa maqtagin. Lekin juda ham qiziqyapti sizlar bilan. Qiziqchini ham keragi yo'q. Yo'mi sho'xda shosizlar. Tok show man chiqib ketaveraymikin deb o'ylab o'tirman. Bizsa sho'xmiz biz. Yonmamiz. Endigi navbat Ibo show'ga. Mana qarang, shuhradagi lagan ko'tarib kelibdi. Men qarasam, instrument esa olibdi lagandan. Ana lagan. Davom etamiz aziz do'stlar, mana endigi navbat yana musiqaga bir qo'shiq eshitdik. Mayli, eshitamiz. Bolalar tayyormisizlar? Marhamat, agar iloji bo'lsa sahnamiz sizga muntazir. Rahmat, rahmat, rahmat. Qani bo'lmasa ketdik bolalar.
ko'zlarim sen bilan dunyoda qirali chaman olamda yolg'izim unutma bir so'zim sen bilan hayotim qirali chaman la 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 qirali chaman la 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 qirali chaman la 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 qirali chaman. Rahmat Nilufar Usmonova. Rahmat. Davom etamiz Umidaxon albatta sizga. Umidaxon. Rahmat. Bravo. Endi do'stlar, mana boyga aytganimdek, o'zingizlarning tilagingizni shu xontaxtaga bildirsanglar. Marhamat. Ibo show.
tilaklarimiz, tilaklarimiz hamisha yaxshilik. Har bitta yaxshi niyatda ertalab bola chaqasini rizqini terib kelaman deb ko'chaga chiqqan har bitta inson kechqurun qo'njini to'ldirib, o'zini oyog'ida kirib kelish nasib bo'lsin. Faqat yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Iloyim bu ko'rsatuvni darajasi yuqori darajalarga yetib, hammani eng sevimli ko'rsatuv bo'lishini va hammani shunaqangi kayfiyatini ko'tarib yurishini tilab qolaman. A'lo kayfiyatlaringiz yana ham yuqori darajada a'lo bo'lsin. Mana shu bugungi kun qanaqa qizisi, ana o'sha kayfiyat a'lo o'sha darajada qizib yursin sizlarda. Mana tilagim Xontaxta ko'rsatuviga. Xontaxta juda ham bundan ham katta bo'lsa, hamma o'zbek oilasida, masalan bu Xontaxtaga ota-ona bilan 3ta 4ta yoki farzand chiqsa, 10ta farzand o'tiradigan Xontaxtali oila bo'lsa, hammangizga shunaqa baxt tilayman. Aziz do'stlar, sizlarga sog'lik salomatlik tilagan holatda keyingi ko'rsatuvgacha deb qolamiz. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha sog' bo'linglar, omon bo'linglar.